inventarizatsiya qanday o'tkazishini ko'rsatamiz. Buning uchun sotib olish va saqlash inventarizatsiya bo'limiga o'tamiz. Hujjatni yaratamiz va miqdor solishtirish belgisini ko'rsatamiz. Inventarizatsiya ochilgan sana. Bu rejimda qoldiqlar inventarizatsiya ochilgan paytdagi ma'lumotlar bilan solishtiriladi. Inventarizatsiya ochilgandan keyin amalga oshirilgan barcha sotuvlar va kirimlar hisobotga olinmaydi. Yopilish sanasiga. Bu holatda tizim haqiqiy qoldiqlarni hujjat yopilgan paytdagi qoldiqlar bilan solishtiriladi. Inventarizatsiya yopilganda qadar amalga oshirilgan barcha sotuvlar, kirimlar va boshqa mahsulot harakatlari hisobga olinadi. Inventarizatsiya operatsiyasi sanasi. Bu holda hisobda olingan miqdor inventarizatsiya bajarilgan paytdagi barcha aniqlanadi. Shuningdek, yaratishda narx turi, korxona va omborni tanlaymiz. Agar barcha mahsulotlar bo'yicha inventarizatsiya o'tkazilmoqchi bo'lsa, to'liq inventarizatsiya belgisini qo'yamiz. Shuningdek, hisobdan chiqarish va kiritish hujjatlarini avtomatik yaratishni yoqish mumkin. Hujjatni saqlaymiz va hujjatga mahsulotlarni qo'shamiz. Mahsulot kodi, shtrik kodi yoki nomi bo'yicha kiritish mumkin yoki tanlash belgisi orqali tanlashimiz mumkin. Qo'llash tugmasini bosamiz va haqiqiy miqdorni ko'rsatamiz. Qo'llash tugmasini yana bir bor bosamiz. 3 ta nuqta orqali inventarizatsiyani yopish tugmasini bosamiz. Dokument yopilgandan keyin sizga hisobdagi farqlarni ko'rsatib beriladi. Shu bilan inventarizatsiyamiz tugadi.